sharqona vokal cholg'u ansambliga navbatni bermoqchiman. Ularni chiroyli musiqa guldastalari, yaxshi niyatlar, ajoyib istaklari sizni qalbingizni zabt etadi. Bemalol xohlagan qo'shig'ingizni so'rashingiz mumkin. Repertuarlari juda ham keng. Ma'murjon uzoqdan tortib Britney Spears ashulasigacha aytib berishadi. Mana tayyor turish. Xohlagan kuyingizni buyurtma qiling. Shunday qilib, xonimlar va janoblar, sizning xizmatingizda sharqona vokal cholg'u ansambli. Marhamat.